I found something in the store. Okay. What did you find? Backrooms odamlarni monsterlar bilan qo'rqitmaydi. Aslida u bundan ancha oddiyroq narsadan foydalanadi va aynan shu sabab u ishlaydi. Backroomsdagi joylar aslida oddiy. Sariq devorlar, gilam, ofis chiroqlari. Lekin miya bu joyni normal qabul qila olmaydi. Sababi bu joy yashash uchun qurilgandek. Lekin unda hayot yo'q. Internetda bunga liminal space deyiladi. Odamlar uchun qurilgan, lekin odamsiz qolgan joylar. Shuning uchun bo'sh maktab yoki tungi koridor bizni bezovta qiladi. Backroomsda eng qo'rqinchli narsa monster emas, balki chiqish yo'qligi. Miya har bir joyning oxiri bo'lishini kutadi, lekin bu yerda va keyin sukut boshlanadi. Hech kim yo'q. Hech qanday ovoz yo'q. Faqat sen. Ko'pchilik backroomsni ko'rib, men bu joyni ko'rgandekman deydi. Chunki u joylar bolaligimizdagi tanish joylarga o'xshaydi. Backrooms bizni monster bilan qo'rqitmaydi. U bizga bo'shliqni ko'rsatadi. Va eng yomoni, bu uning qanchalik tanish tuyulishidir.